assalomu alaykum sizlar bilan ibrohimov maycraft bir o'n yettini yana bitta snapshot chiqdi u e, типа yangi qo'shildgan narsalarni hozircha ozgina qismi qo'shilgan versiyasi tlaucherda sizlar ham ko'chirib olsanglar bo'ladi xo'sh unda yangi qo'shilgan narsalarni man sizlarga yana обзор qilaman bu uchinchi versiyasi o'sha anaqani nima desam bo'ladi bular kerak emas menga ko'rsish uchun e, o'tgan versiyada bundan oldin ikkita versiya chiqargan edim ikkitasida ikkinchisida qorda biza muzlashimizga qo'shilgan edi endi bu versiyada bu narsani mexanikasini o'zgartirishibdi mana man выживание rejиmga o'tdim va qorni ichiga kirdim lekin muzlamayapman nima sababdan bir donagina любой boshimizga kiyilgan shapkami yo oyoq kiyimmi nimadir kiyib olgan bo'lsak biza кожаный броня biza buni ichida bemalol sovuq qotmasdan yurishimiz mumkin asvvur qilinglar ko'chaga bitta тапчиki kiyib olsanglar etik kiyib olsanglar qishda so'ymaysizlar endi mayli maincraftni o'zini mexanikasi bu narsa lekin menga uncha yoqmaydi to'g'risini aytsam sizlar o'zinglarni fikringlarni yozib ko'ringlar xo'sh man boshqa youtubber bitta anaqasini ko'rib qoldim bundan mana bunaqa biza lift yasasak bo'ladi окей и живани творчекий o'tamiz bunda qo'shilgan narsalardan eng qiziqlari mana mana bu stalaktit va stalagmit degan narsalar mana bunaqa qilib sakrab chiqsa ham bo'lar bo'larekan bua xo'sh men juda hozir bo'lib qolib yoyaman o'tamizkiramiz olamiz xo'sh mandan yana ko'pchilik baa bitta narsani so'ragan edi sizda nima sababdan mana bunaqa qilsa branняni anaqasi ko'rsatadi nima deydi браняni прочностьni ko'rsatadi deb so'rashgan edi f uch h bossa mana yozaman mana bu o'sha narsani ko'rsatadi f uch plyus xash e, bunda hozir braняni joni ketmagan lekin joni ketsa ko'rsatishni boshladi hozir mana bu yerda sinab ko'ramiz mani boshimga anaqa tushdi va ranaam sinib ketdi xo'sh mana hozir ko'rsatmayapti F3 chiqarishni bosdim включен deb yozdi mana buyerda включен deb yozdi и mana a 62 yerda oltmish ikki taqsim oltmish anaqasini mana mana bu boshga tushib ketish mexanikasi ham qiziq qilingan ekan buni keyin qaytamiz bunga xo'sh biz endi cheksiz lava ishlab chiqarishimiz mumkin bo'ladi bu versiyada E, bir o'n yetti versiyadan boshlab hali chiqmaydiyu çıkmayı... bir o'n yetti lekin buni ustida sakrasa ham joni ketishini keyin aytmoqchi edim hozir bunaqa qilishga to'g'r xo'sh mana bu stl tepadan o'sadigan qisqasi uni ustida blokni ustida lava turgan bo'lsa agar pastga lava tomizadi va ve... xo'sh bo'lib e, xo'shвыживаturib mana qila qiloman kopiya qiloman kni xo'sh mana bunaqa kahel turgan bo'lsa agar bunga ichiga lava to'ldirib qo'yadi bunga juda ko'p vaqt ketadi man vaqtni hozir tezlashtiraman random o'zi uchi turgan bo'ladi man uch ming qildim buni mana bunda tez to'ladi chunki ming baravar tez anaqa qildi va bundan biz ishlat turishimiz mumkin bu narsa manimcha nars juda yam четкий qo'shilgan narsa bo'ldi chunki Ə, lavani endi cheksiz qilsa bo'ladigan bo'ladi oldin suvni misol uchun har xil yo'llar bilan ko'paytirib olardik bir dona bo'lsa ham ko'paytirish yo'li bor edi endi lavani ham aytgancha bu yerga suv qo'ysak mana bu yerga suv ham xuddi shunaqa to'ladi buni bemalol bemalolqilsanglar bo'ladi ishlatsan bo'ladi bu narsani misol uchun sky blokda bir donagina lava bo'lganda o'sha lavani yo'qotib qo'ysaiqilib o'tirmaslik uchun manimcha juda kerakli narsa bu narsa xo'sh koş. o'yinga qo'shilgan eng qiziq momentlardan yana bittasi Trizubits. oldin sizlar mayngraftda shunaqa narsa ko'rganmisizlar misol uchun man otsam ha, bu hozir ha, yoq otsam mana buaqalar sinishi oldin men Minecraftda bunaqa narsa ko'rmaganman masalan, otaman va unaqa narsa bilan sindirish lekin 1.17 o'n shunaqa qo'shishmoqchi ekan Mana menimcha bu juda zo'r qanaqadir hali примененияni bilmayman ishkalla paytida misol uchun qochyapsizlar orqalarda gorda shunaqa otasli va dushmanni boshiga anaqa tushishi mumkin va bu dushmanni boshiga tushganda juda qiziq hodisalar ro'y ekan. hozir man sizlarga ko'rsataman ta qo'ydim va temir браня kiyaman atiydan buni oldindan tayyorlab qo'ygan edim hop выживания rejimiga o'tamiz va jonim kam qobdikun qaytamiz orqaga qaytamiz jonni birinchi to'ldirib olish kerak xo'sh выживания режимga o'tdim a boshimga temir brona kiydim va manga anu tushib ketdi boshimga endi qarang temir bronani bir yuz oltmish beshdan ellik qoldi atigi anaqasi прочноstio man buni qo'yib turaman boshimga ikkita tushib ketsa nima bo'larekan brоня sindi ellik turgan edi o'sha boshimga kiygan qolganlari joni ketmaydi agar boshimga bu tushsa agar bittada ko'proq tushsa unda balondroq mana nima bo'lishi xo'sh orqaga qaytamiz Bunda biz buni ustida sakrasak jonimizga ketishi ham Minecraftda chotki mexаника qo'shadi misol uchun slaym ferma buni bundoq qilib a xo'sh slayn fermada qisqasi o'zinglar tushundinglar manimcha ular hadab faqat sakrab yurishadi mana va ular sakraganda o'zini o'zi o'ldiradi shunaqa shunaqa biza bemalol resurslarni gi şey bo'ladi xo'sh qo'shilgan narsalarda o'zgarishlardan bu safar oldin qo'shilgan narsalarni aytib chiqdim ba'zi va o'zgarishlarni eng muhimlarini aytdim endi mayda chuydalariga anaqa keldi gal keldi xo'sh o'zgarishlardan qopda biroz o'zgarish va mana bu bunda o'tgan obnovleniyada esimdan chiqib qolibdi birinchi obnovleniyani ko'rgan bo'lsanglar bunda yaqinlashtirsak dumaloq edi endi bunda to'rtburcha chunki mangrafda hama narsa to'rtburchaku o'shaning uchun bu uni ham to'rtburchak qilib qo'yishgan mana ko'rsanglar bo'ladi a yaltillashlari hamma narsasi to'rtburchak qilib qo'yilgan Bu menimcha же yaxshiroq oldingisiga nisbatan oldin ko'rgan bo'lsangiz, qanaqadir aylanali edi menga uncha yoqmasdi keyin bizada nima qo'shildi qo'shilmadi o'zgarish bo'ldi Menda har xil bloklar bor vaular hammasi ko'p joy olayotgani menga yoqmayapti man uni mana bu qopga solib qo'yaman va qopda ko'rsanglar mana hammasi ko'rsatib turibdi man qopni olib ishlatsam hammasini tashlabyuoradi va endi bittadatas uchun man qo'limga olib shunaqa qilishimga to'g'ri keladi inventorni o'zida turganida mana mana shu yerda turganida man oxirgi qo'shilgan narsani chiqarib olishim uchun мышhkani o'ng tomonini bosishim kerak va u manga oxirgi turgan narsani qo'limga olib beradi manimcha bu safar уже ancha qulayroq qilishgan bu narsani yana qo'shilgan bo'lgan ba'zi o'zgarishlardan instrumentlarga kirsak kompes sal palra o'zgargan sezayotgan bo'lsanglar qanaqadir yorug'roq qilingan va svetni ham biroz o'zgartirishgan soat o'n ikkida xuddi xumoq qushiga o'xshab qoladi o'zgarishlardan yana nimalardir bor edi lekin ular esimdan chiqib ketdi shuning uchun agar esimdan chiqib ketgan bo'lsa keyingi обновленияlarda u haqida aytaman endi shunaqa qilib videoni ko'rganiglar uchun rahmat video sizlarga qiziq bo'lyapti degan umiddaman agar qiziq bo'layotgan bo'lsa komentariyaan uni albatta davomlarini chiqarib turaman va videoni ko'rganlar uchun rahmat